yettinchi sinfdan buyon bir qizni yaxshi ko'radigan tomoshabinimiz yaxshi ko'rgan qizi ota onasi unga bermagach va uni boshqa qiz boshqa yigitga uzatib yuboribdi endi bu shu ko'yida yonib uylanishni istamayotgan ekan yosh tomoshabinlarimiz ham bor <laughs> endigina sevgi bog'iga kirib kelayotgan sevgi yoshiga <laughs> kirib kelayotgan shularga ham albatta bir ta'lim <laughs> berib <laughs> qo'ysak shu savolni tanlab ham yaxshisiz hozirgi eng global muammo desak ham mubolag'a bo'lmaydi bu chunki man umuman hayotda ko'rib shundaq xulosa qildimda sevishmagan yigit sevishmagan bir qiz bormikin degan gumonga borib qoldim qaysi ma'noda shu ko'cha ko'yda misol internetlarda bitta bitta mo shu holatlarni ko'rib shu gumonga borib qoldim endi sevishmagan yigitlar sevishmayotgan qizlar borligi aniq unaqangi tarbiyali odobli axloqli farzandlarimiz alhamdulillah yurtimizda o'ziga yarasha bor u lekin e, bularga nisbatan ozroq endi man demoqchiman shu sevgini mana oddiy bitta ziyonligi shu savolni o'zi ko'rinib turibdi albatta yomon narsaligi hayot uchun zararligi endi bu bolada shu fikr endi u turmushga chiqqan qizda nima holat hmm. bo'lyapti ekin bir birini izlamaydi deb o'ylaysizmi to'ppa to'g'ri endi o'sha haligi biz aytganimizdahligi savolni berdingiz boshida sevgi bu ilohiy narsami deganingizda man javobda aytdimki agar to'g'ri yo'lda bo'lsa hmm. ya'ni to'g'ri yo'lda bo'lsa degani bu bu mana nikohdan oldingi hozirgi yoshlarimizni bir biriga mehr qo'yib yurishi bir biriga qanaqadir bir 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 sevgi izhor qilib yurishi albatta bu shaytoniy buni shaki yo'q shaytoniy narsa bu endi biz shunday yoshlarimizga mani maslahatim tezroq bu yo'ldan qaytish kerak sababi bu narsaga duchor bo'lgan bola nafaqat bu oila bobidagi hayotda masalan oilasida e, nafaqat muammoga yo'liqadi balki ko'p masalan sevishgan yigit qiz o'qishida ham juda salbiy holatlar bo'ladi chunki layli va majnun deb bekorga aytilmagan shu salkam majnun bo'ladi hayol chachilaveradi na o'qishida bir fayz bo'ladi barakot bo'ladi yo bir hayotida yo kelajak oilasida mana shu bolani lekin bu bolani bu fikrga borishi umuman mutlaqo noto'g'ri e, bu holatlarda o'limgacha borganlarni man eshitdim afsuski bor <laughs> o'limgacha qaysi ma'noda sevishgan sevishganga ota onasi qanaqadir taqdir bo'lmay bermadi oxiri joniga qasd qilib shunaqa holatlar bo'lganini man real o'zim ustida ko'rmadim lekin shunday janoza o'qildi deb shuni eshitdim lekin bu juda achinarli narsa xudo saqlasin chetda bir fikr keldi uzr gapigizni bo'ldim bemalol chetda yerda man ota onalarga murojaat qilmoqchiman shu o'smir yoshidagi balogvat yoshidagi degani o'n uch